assalomu alaykum aziz o'quvchi bugungi darsimiz 3 dars va darsurni 3 darsida de biz sizlar bilan quyidagi mavzuda quyidagi uh, mavzuni o'rganamiz Essay planning va agree and disagree essay. hop essay planning qismi uh, juda ham muhim qism chunki esseyni rejalashtirmasdan yozish <laughs> bu ko'plab xatolarga olib keladi ko'plab muammolarga olib keladi ko'pincha o'quvchilarni yo'l qo'yadigan xatosi bu o'ylamasdan birdaniga yozib ketishga harakat qilishadi bu albatta noto'g'ri strategiya birinchi o'rinda to'g'ri misol uchun shoshilish bo'ladi imtihon paytida tezroq yozishga harakat qilasiz so'zlarni ko'proq yozishga harakat qilasiz va lekin bu shoshilish aslida vaqtni tejash emas balki vaqtni isrof qilishga to'g'ri keladi chunki tasavvur qiling agar siz plansiz yozadigan bo'lsangiz agar misol uchun esse yozishni boshladingiz misol uchun esseni o'rtasiga kelib turib aytaylik esseni boshida yozish yozilishi kerak bo'lgan fikr sizni hayolingizga kelib qoldi va shu holatda siz misol uchun agar qaytadan yozaman desangiz o'shirib turib yana qaytadan boshidan yozishingizga to'g'ri keladi bu holatda ko'rasiz vaqtdan aslida yutmaysiz balki yutkizasiz shuning uchun albatta plan qilishingiz kerak plan qilish uchun taxminan aytib o'taman misol uchun besh daqiqa vaqtingizni sarflasangiz yetadi besh daqiqa vaqtingizni qizg'anmasdan yaxshilab esseyni tushunib rejalashtirib qanaqa fikrlarni berishni bilgandan so'ng yozishni boshlang birdaniga yozib ketaman ko'proq vaqt tejayman degan noto'g'ri fikrga noto'g'ri xulosaga kelmasligingini so'rayman va bugungi darsimizda shu narsani o'rganamiz qanday qilib rejalashtirish mumkin qanday qilib Sana, um, yani, bu narsani o'rganish mumkin ya'ni ko'ryapsiz alohida dars sifatida işte, o'tilyapti bu chunki bu narsa juda judaham muhim narsa va o'sha planningda esse plenningni egree disagree essey misolida ko'rib chiqamiz ya'ni o'sha esseyni qanday qilib o'sha egree disagree esseyni yozamiz e, mavzu berilgan bo'ladi o'sha e, işte, planning qismidan boshlab birgalikda e, qanday yozilishi kerak qanday planlashtirish kerak degan savollarga javob olasiz bugungi darsimizda Uh, birinchi slaydimiz bu summary ga bag'ishlanadi umuman hozir summariz qiladigan bo'lsak uh, planning to'rtta stagedan iborat uh, umumiy olib qaraganda to'rtta stage uh, birinchi stageda siz understand the topic degan qism ya'ni siz mavzuni tushunishingiz kerak uh, keyingisi understand the task sizdan nima so'ralayotgani nima bajarish so'ralayotganini tushunishingiz kerak undan keyin esa generate ideas fikrlar hozir qilish o'sha brainstorming bo'lishi mumkin va oxiri structure you essay esseygizni strukturasini taxminan o'zingizni hayolingizda yoki bir daftarda yozib olishingiz mana shu narsa to'rtinchi stae hammasini tanishib chiqamiz hozir endi to'g'ri misol uchun kimgadir bu osondek tuyulishi mumkin understand the topic mavzuni tushunish qanday qilib buni misol uchun dars sifatida o'tish mumkin yoki qanday qilib buni bu oddiy narsayu degan Um, savol shunaqa uh, bir fikr bo'lishi mumkin albatta hozir ko'rasiz e, bu narsani misol uchun o'quvchilarni ko'p yo'l qo'yadigan xatosi bu noto'g'ri tushunib olish topikni noto'g'ri e, tushunish va ta'sni noto'g'ri tushunish qismidan kelib chiqadi umuman boshqa narsalar haqida yozib yuborishadi mavzuni noto'g'ri tushunadida undan e, so'ralgan narsani noto'g'ri tushunadi shu orqali ular e, esseni umuman butun esseni barbod qilishadi e, shuning uchun muhim narsalar albatta ularni o'rganib chiqishimiz shart

Task, do you agree or disagree? Give reasons for your answer and include any relevant examples from your knowledge or experience. A standard essay kurşım, uh, task süd, yani task verildiğinde, ardından uh, şu topic verildi, malzub verildi, bundan ki task, uh, şu do you agree or disagree ve ahri kısmı give reasons for your answer bu, hemen size üşrediğin şekil, bu şekil de bu. mana shu essega asoslanib biz hozir o'sha uh, planning stageni sizlar uh, bilan birga o'tamiz uh, yani, qanday qilib mana uh, shu esseyga biz planlashtirgan bo'lar edik va keyinchalik uh, esseyni o'sha planga asoslanib yozamiz birinchi o'rinda biz uh, understand the topic degan qismni o'tdik uh, ya'ni understand the topic bu juda yam muhim qism mavzuni to'g'ri tushunish yana bir marta o'qib chiqsak some people believe that not all criminals should be kept in prison but that some of them should be allowed to to do unpaid work help the community bu yerda siz o'sha berilgan vaqtda qog'ozda qog'oz holatda berilganda osha keywordlarni tagiga chizishingiz kerak misol uchun bu yerda mana not all criminals should be kept in prison degan asosiy narsa asosiy bir mavzu But all be kept in uh, va davomi uh, to do unpaid work to help the community ya'ni bu yerdagi mav mavzu o'sha hamma uh, kriminallar ham ya'ni bu jinoyatchilar ham uh, prizonda ushlab turish to'g'ri emas ya'ni hamma jinoyatchilarni ham prizonda ushlab turish kerak emas ularni ya'ni bepul ishlatish kerak jamiyatga foydasi tegishi uchun un ishlatish kerak va ularga haq to'lamaslik kerak degan Uh, fikr berilyapti va shu fikrga nisbatan sizni qanday uh, munosabatdaligingiz so'ralyapti bizda asosiy mavzu should be kept in prison they should be they should do unpaid work to help the doshu so'zlarni kiywordlarni tagiga chizib oldik endi taskordlarga e'tibor bering bizga do you agree or disagree ya'ni esseymis you agree or disagree solution emas yoki cause and effect emas aynan do you agree or disagree va albatta keyingi qism ham judayam muhim give reasons for your answer and include any relevant examples from your knowledge or eperiene uh, give reasons ya'ni biz uh, fikrlarimizni isbotlashimiz kerak reasonlar bilan give reasons bu yerga tagiga belgilab qo'yishimiz mumkin ma misol uchun g reasons qismini chizishimiz mumkin va examples qismi relevant examples shu qismlari juda ham muhim ushbu uh, qismlarga yaxshilab e'tibor berishingiz şey kerak keyingi qismda endi topikni to'g'ri tushunishni bir yo'li bu uni savolga aylantirish aytaylik bizni mavzuyimiz berilgan shu mavzu shu uh, topikni savolga aylantiradigan bo'lsak quyidagi holatda bizga namoyon bo'ladi do do that some criminals should be allowed to to unpaid work to help the doy yeah. yani sizni fikringizcha uh, o'sha ba'zi kriminallar ba'zi jinoyatchilar bepul ish qilish kerakmi ya'ni jamiyatga foyda keltirish uchun jamiyatga yordam berish uchun savol bergandan so'ng osha savolga berishdan maqsad savolga javob berish osonroq ya'ni, yani misol uchun yes deyishiiz mumkin no deyishiz mumkin i agree i disagree ya'ni o'sha savolga aylantirish uh, juda yam yaxshi bir uh, yo'l uh, clarify qilish uchun shu topikni clarify qilish uchun keyingi qismida esa biz writing off topic degan narsa bilan tanishamiz mana aytib o'tdim understanding the task is very important ya'ni juda yam muhim qism ko'pincha o'quvchilar noto'g'ri tushunadi bu mavzu misol uchun qanday tushunish mumkin buni the types of tpmisol uchun kimdir bu shunaqa hayolga borishi mumkin crime criminal so'ziga asoslanadida bu demak qriymlarni turlari qanaqa turlari haqida yozish mumkin degan hayolga borishi mumkin yoki Uh, yani sözge, uh, yana kimdir criminal so'ziga o'sha bog'liq yana bir mavzu why criminals commit crimes ya'ni nima uchun ular jinoyat uh, sodir qiladi uh, to'g'ri bu narsalar misol uchun aytaylik juda yam oddiy narsadek tuyulishi mumkin lekin o'quvchilar bu xatolarga uh, ko'p yo'l qo'yadi shuning uchun sizlar ham bilishingiz kerak ushbu trepga tushmaslik uchun o'shu qopqonga tushmaslik uchun um, ya'ni siz o'zizdan uh, kelib chiqib tushunmaysiz bu yerda nima berilgan bo'lsa shuni tushunishingiz kerak o'zizcha bir narsalarni o'ylab topishingiz bu noto'g'ri yoki what can be done to reduce crime o'sha jinoyatni oldini olish uchun nimalar qilish kerak shu mavzularda yozgan o'quvchi farqi yo'q u qanchalik zo'r yozsin qanchalik zo'r voa ishlatsin yoki grammara ishlatsin yoki struktursi zo'r bo'lsin u baribir past ball oladi chunki u off topic yozyapti mana shu off topic yozishni oldini olish uchun mavzuni yaxshi tushunish kerak bu yerda e, kramlarn turlari haqida emas yoki kim Uh, sodir qilgani yoki nimaga sodir qilgani yoki nima qilish mumkin bularni oldini olishni yoki boshqa boshqa mavzularda yozish umuman bizga to'g'ri kelmaydi mana shu narsa writing of topic eng ko'p tarqalgan xatolardan biri keng tarqalgan ko'p uchraydi ko'p kuzatganman mavzudan chetga chiqish mavzudan chetga chiqmaslik kerak understanding the task task qismi demak bizga o'sha uh, mavzuga berilgan task Do you agree or disagree problem solution emas yoki boshqa emas buni ham ko'rib chiqamiz keyinchalik do you agree or disagree Beardav, bar, siz, uh, bu yerda ikkita yo'l bor siz bu fikrga qo'shilishingiz mumkin ya'ni agree bo'lishingiz mumkin yoki siz disagree bo'lishingiz mumkin yoki bunga qarshi chiqishingiz mumkin shu holatda siz sizo'zizni uziz tomoningizni tanlashingiz kerak ho'p Okay, the task. agar siz bu tastni noto'g'ri tushunsangiz nimalar haqida yozgan bo'lardingiz Advantages and disadvantages. <laughs> ko'p tarqalgan xato yaxshi yomon tomonlari haqida yozib ketishadi e, misol uchun ko'p uchraydigan mavzulardan biri bu misol uchun eting haqida yoki fast food haqida gap ketsa aytaylik e, fast foodni mavzu beriladi Fast food ne, yeyishni kamaytirish uchun nimalar qilishimiz kerak degan yani, savol berilgan lekin o'quvchilarni yozib ketibdi fast foodni advantages and disadvantageslari so, misol uchun fast foodni tez tayyorlanadi um, mazali dizadvantjlar semirtirib yuboradi yani, lekin u narsa umuman so'ralmagan advantage disadvantage haqida yozish bu eng keng tarqalgan xatolardan biri desam bo'ladi shuning uchun uh, siz uh, aynan osha qismiga e'tibor bering sizdan nima so'ralyapti yoki okay, solution to the solutionproblem hozirgi misol uchun esseyimizda aytaylik nima qilishimiz mumkin deb o'ylashingiz mumkin uni kamaytirish uchun jinoyatni kamaytirish uchun lekin agar siz shunday o'ylaydigan bo'lsangiz albatta offtopga yozilgan bo'ladi va essiz keskin balla tushib ketadi yoki crime in general haqida yozishingiz mumkin bu ham noto'g'ri tushunish crime haqida misol uchun qriymeni sabablarini yozishingiz mumkin va boshqa narsalar haqida yozishingiz mumkin aynan shu narsani ta'sini noto'g'ri tushunish bunga olib keladi shuning uh, uchun albatta bu xatolarni xatolarga yo'l qo'ymaslikka harakat qiling to'g'ri tushuning tastni topinni to'g'ri tushuning va essengizni to'g'ri yozing shunda sizda muammo bo'lmaydi endi uh, aytib o'tdik demak bizda esse berilgan va ve taskimizda you gree o disagree va shu yerda siz endi o'zingizni tomoningizni tanlashingiz kerak yoki agree bo'lishingiz kerak yoki disagree bo'lishingiz kerak ikkala tomonda bo'lishni iloji yo'q afsuski endi uh, yani kimdir xohlar balki ham egree ham dizigri bo'lishni <laughs> lekin siz bu yerda aynan bir tomonni tanlashingiz kerak chunki uh, bu narsa baholanadi aytaylik o'sha yozuvchi wriyter o'zini uh, pozitsiyasini muammoga nisbatan pozitsiyasini clearly shoi bo'lishi kerak ya'ni aynan shu narsani ochiq oydin yaqqol bilinishi kerak qaysi tomondaligiz siz egri tomondanmisiz yoki dizigri tomondanmisiz ikkilanganlar past bal oladi balki egri balki diegridir deganlar yoki ikkalasi ham bo'lishi mumkin deganlar odatda ular pastroq ball oladi shuning uchun aynan bitta qism bitta tomonni tanlang misol uchun biz bu bu munosabatga nisbatan egri tomonni tanlaymiz smda va o'sha egriga nisbatan esseymizni develop qilamiz egri tomonni tanladik endi mana shu nimaga biz egri ekanligimizni essey davomida tushuntirib berishimiz kerak demak o'sha choose your side mavzuni tushungandan so'ng tarsni tushungandan so'ng o'zinizni tomoningizni tanlang va o'shanga nisbatan szni develop qilib boring davom etamiz keyingi qism bu generate id endi tomon tanlagandan keyin albatta o'zinizni fikringizni isbotlashingiz uchun siz fikrlar generate qilishingiz kerak ya'ni brainstorming qilishingiz kerak o'sha fikrlarni yozib olishingiz kerak hozir biz ba'zi bir onlar, Digen, e, e, bu yerdagi o'sha mavzuga doir fikrlar bilan tanishib ciqsak aytaylik biz o'sha jinoyatchilarni ishlatmoqchimiz bepulga ishlatmoqchimiz chunki ular jamiyatga yordam berishi kerak degan essa edi esingizda bo'lsa va qanday misol uchun yaxshi tomonlari bo'lishi mumkin u ushbu holatni endi to'g'ri bu yerda misol uchun o'ylash mumkin yaxshi tomoni haqida gapiryaptiyu edvanti haqida gapiryaptiyu degan fikr bo'lishi mumkin sizda hil lekin bu yerdagi narsa misol uchun biror bir fikrni isbotlash uchun ha men bunga qo'shilaman deb turib misol uchun shu fikrga qo'shilaman deb turib o'sha fikringizni isbotlashingiz uchun siz uni yaxshi tomonlarini ko'rsatib berishingiz kerak shu holatda siz yozayotgan o'sha e, e, fikrga qo'shilgan bo'lasiz bo'lasizkdemak okay? yaxshi tomonlari nima bo'lishi mumkin birinchisi bu criminals will work ffre aytaylik ular bepulga ishlaydi e, biz uh, pulimizni te tejaymiz bu asosiy bir e, misol uchun davlat byudjeti uchun katta foyda bu pul misol uchun o'sha aytaylik e, uh, pulga ishlatishni o'rniga odamlarni bepulga ishlatish jamiyatga katta foyda keladi chunki davlat byudjetiga foyda bu byudjetga tushgan misol uchun tejalgan pul boshqa yaxshi maqsadlarga ishlatilishi mumkin education bo'lishi mumkin boshqa narsalarga ishlatilishi mumkin yoki yo'llarni ta'minlashga ishlatish mumkin har xil boshqa bir yaxshiroq bir joylarga ishlatish mumkin ya'ni pul tejaladi keyingi idea bu bu ularni yetkazgan zararini qoplashni bir yo'li ya'ni misol uchun aytaylik o'sha biror bir binoga zarar yetkazgan bo'lishi mumkin mulkka zarar yetkazgan bo'lishi mumkin ya'ni ishlash orqali kriminallar o'sha jinoyatchilar o'zini o'sha qarzini to'laydi bu menimcha juda yam yaxshi bo'lardi agar misol chunki zarar yetkazdi zararni qoplash kerak va bu ishlash orqali to'laydi yaxshi ho'p keyingisi hop keyingisi riminali ishlagandan so'ng masalan, qiyin ishlarda ishlatishi mumkin yoki uzoq ishlashi mumkin albatta odam ishlagandan so'ng ozgina o'ylaydi xatolarni o'ylaydi o'sha xatolarga masalan, afsuslanadi va repent qiladi repent qilish ya'ni tavba qilish misol uchun aytaylik ishlab yurmagan odamlar oson yo'l bilan pul topishni xohlagan odamlar ishlagandan so'ng ya'ni pul topish qiyin ekanligini biladi odamlar qiynalib ishlayotganligini biladi va o'zini misol uchun vijdoni qiynalishi mumkin va shu holatda repent qilish mumkin ya'ni ular tavba qilishi mumkin va keyinchalik bu xatolarni takrorlamaslikka harakat qilishi mumkin va bu tomondan ham juda foydali jamiyat uchun va ayniqsa kriminallar uchun endi to'g'ri bu yerda hozir uchta fikr berilyapti bundan ko'proq fikrdan berish mumkin endisizni vazifangiz bu yerda o'sha barcha fikrlaringizni yig'ishingiz kerak yozib bo'lgandan so'ng ularni misol uchun eng kuchli eng yaxshilarini tanlab olishingiz kerak va shularni esseyda yoritishingiz mumkin va bu yerda mana shu uchta fikrni yoritamiz esseyimiz davomida e'tibor bering yna bir keyingi qismda bu to'rtinchi stejga kelyapmiz Uh, structure your essay. esseygizni shakllantirish ya'ni oldindan bilishingiz kerak nechta işte paragraf bo'lishi uh, qanday yozilishi uh, gaplar ketma ketligi mana shu narsa structure your essay qismiga to'g'ri keladi Xo'p, sizlar bilan hozir uh, tas esse strukturi umumiy shakli bilan tanishamiz Uh, umumiy shaklda ya'ni qanaqa ko'rinishda bo'lishi kerak taxminan mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi demak uh, bizda to'rtta paragraf bo'ladi odatda introduction bay paragra onebrto va conclusion endi albatta ozgina fleksible bo'lishi mumkin aytaylik uh, badiyda uchta paragraf bo'lishi mumkin bo'lib qolishimumkin ba'zi holatda uh, lekin umumiy olib qaraganda mana shunaqa ko'rinishdagi essay bo'ladi introduction badparagra onto va conclusion qismlari endi introduction qismiga e'tibor bering uh, introduction qismida nimalarga e'tibor beramiz nimalarni yozamiz uchta Üçte qism uchta narsa yozilishi kerak bu yerda endi bu yerda gaplarni soni uh, desa ham bo'ladi demasa ham bo'ladi ya'ni bu yerda asosan bu uh, yerda urg'u uh, mavzularga berilgan nimalar yoritib berilishi birinchi o'rinda parafraz question ya'ni o'sha savolni parafraz qilishimiz kerak o'z uh, so'zlarimiz bilan uh, so'z o'sha uh, introductionni almashtirib qism uh, introduction qismida shu oshu degi so'zlarni almashtirib parara question qilishimiz kerak uh, keyingi qismida give your opinion ya'ni siz shaxsiy fikringizni berishingiz kerak introduktiondanoq ya'ni aytib o'tdik misol uchun biz egri tomonda bo'lishimiz mumkin yoki disagree tomonda bo'lishimiz mumkin mana shu narsani biz ochiq oydin aytishimiz kerak biz bunga qo'shilamiz biz bunga qo'shilmaymiz ya'ni o'sha narsani clearly aytishimiz kerak ho'p keyingi so'z outline the specific topics bu qismi tezis statement degan qismga to'g'ri keladi yani tezis statement deganim siz essey davomida nimalar qilishingizni nimalar haqida yozishingizni oldindan ekzamenerga aytib berasiz misol uchun bu esseyda men yaxshi tomonlarini yoki yomon tomonlarini aytaman yoki nima uchun qo'shilishimni aytaman birinchi shuni aytaman keyin shuni aytaman ya'ni oldindan siz wriyterga hind berasiz nimani yozishingiz haqida mana shu narsa outline degan qismga to'g'ri yani, keladi bady paragra onega o'tadigan bo'lsak uh, birinchi uh, demak introduce the topic bu topic sentence standart gap birinchi gapda odatda siz shu mavzuni uh, bady paragra oneni asosiy as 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 bir uh, ideyasini yozasiz misol uchun birinchidan bu jamiyatga foydali va hmm? well undan keyin 'shu fikringizni tushuntirib berishingiz kerak uh, explain give detail deymiz ya'ni shu fikrni topic sentence da berilgan asosiy fikrni siz keyingi gapda tushuntirib berishingiz kerak va undan keyin tushuntirib bo'lgandan so'ng misol uchun nimaga siz bu narsani shunaqa deb o'ylaysiz nimaga misol uchun kommunityga yordam beradi buni tushuntirib bo'lgandan so'ng example berasiz example berish muhim o'zinizni shaxsiy fikringizni isbotlash uchun ekzampl berishingiz shart esingizda e bo'lsa boshida e gaplashib o'tdik o'sha narsani sha relevant examples relevant example berish aynan e yetti va undan yuqori ball olish uchun juda ham muhim ekzampl berilmasa undan ba yuqori ball olish qiyin chunki e -e, fikrlarni biror bir ekzampl bilan isbotlash kerak Uh, ekzample yozish haqida umuman bitta asosiy uh, alohida dars bor o'sha alohida darsni o'tamiz uh, keyinchalik bu bilan ham tanishamiz uh, bady paragrafh to xuddi shunday tartibda uh, paragraf one tartibda bo'ladi va bu yerda boshqa bir central topic bo'ladi ya'ni asosiy mavzu boshqa bo'ladi lekin o'sha tartibi xuddi shunaqa shuning uchun konclusion uh, qismiga o'tamiz konclusion qismida uh, eng kichkina qism summary of main points ya'ni uh, sammariz qilasiz uh, misol uchun essey davomida nimalarni uh, yozganingizni sammariz qilasiz va o'zingiz shaxsiy fikringizni yana qaytadan o'sha narsani aytib qo'yasiz misol uchun uh, your own opinion ya'ni o'zinizni shaxsiy fikringizni yana o'sha aytasiz introductionda aytilgan uh, fikrga ya'ni yuz foiz to'g'ri kelishi kerak misoopinion qismiga bu yerdagi fikr mos tushishi kerak bu yana bir bor ta'kidlash o'zizni shaxsiy fikringizni davom etamiz keyingi slaydimizda e, ushbu sonlarni ko'rishingiz mumkin 34, 42. 34, ikki bu narsa bu nimani e, anglatadi e, degan savol tug'ilishi mumkin albatta sizlarda o'ttiz to'rt bu e, o'sha şey, introduction body body 1 body 2 dagi gaplarning sonini anglatadi Introductionda biz 3 ta gap yozamiz badiyda bady oneda to'rtta gap badi tda ham to'rtta gap va konklusionda ikkita gap bilan tugatamiz bu o'ttiz to'rt qirq ikki strategiyasi endi albatta to'g'ri bu narsani kimdir aytish mumkin aytaylik buni misol uchun aniq yozish bu to'g'rimi misol uchun aniq misol uchun uchta gap bunga to'rtta gap bunga to'rtta gap bunga ikkita gap bunga deyish to'g'rimi aslida degan narsa tug'ilishi mumkin savol endi uh, misol uchun to'g'ri fleksibl bo'lishingiz mumkin bu yerda aytaylik uchta beshta oltita gap yozishingiz mumkin bady one badi misol uchun lekin mana shu strukturaga uh, strukturani uh, ishlatishingizni sizga tavsiya qilaman uh, oldindan aniq bo'lsa odam xotirjam bo'ladi va uh, qaysi qay holatda nima gap yozishni yaxshi biladi ya'ni shu narsaga agar amal qilib yozadigan bo'lsangiz misol uchun o'ttiz qirq ikki strategiasiga adashmaysiz qiynalmaysiz esselaringiz bir xil malomda o'sha qolipga tushgan bo'ladi chiroyli ko'rinishda bo'ladi shuning uchun albatta tavsiya qilaman o'ttiz to'rt qirq ikki strategiyasidan foydalanishni hozir ko'rib chiqamiz endi osha aynan egree disagree esseyni qanday bo'lishi strukturasi yani, generaldan spesifikka qaraymiz mana uh, endi bu yerda aynan egre digree ega moslangan uh, struktur ya'na to'rtta paragraf introduction body one body two va conclusion introduction bilan yaqindan tanishsak introductionda uchta gap gaplar uh, so'zlar soni qirqtadan oltmishtagacha bo'lishi kerak Uh, ho'p endi nimalar kiradi birinchi gapimizda endi bu yerda tartib bo'yicha ketyapti mana ko'ryapsiz biru bir biru ikki biru uch bu degani birinchi ga birinchi paragrafni birinchi gapi birinchi paragrafni ikkinchi gapi birinchi paragrafni uchinchi gapi birinchi paragrafni birinchi gapi bu parifraa question ya'ni biz o'sha uh, questionni uh, savolni parafraz qilamiz ikkinchi gapimizda biz shaxsiy fikrimizni beramiz o'sha muammoga nisbatan misol um, uchun igr deyishingiz mumkin yoki yokiessay gres deyishingiz mumkin undan keyin yani esa outline specific topics o'sha nima haqida yozishimizni uh, outline qo'amiz ya'ni oldindan uh, examinerga aytamiz mana shu narsalar haqida yozamiz deb ho'p uh, bady onega o'tadigan bo'lsak uh, bu yerda to'rtta gap bo'lishi kerak va so'zlar soni to'qsontadan bir yuz o'ntagacha uh, bo'lsa optimal bo'ladi albatta biroz ko'proq bo'lishi mumkin bundan ham optimal variant to'qsontadan bir yuz o'ntagacha gap yozish birinchi gapimiz ikkinchi paragrf birinchi gapimiz introduce the topic ya'ni topik sentens bu haqida gaplashdik o'sha e mavzuni yoritib beruvchi mavzuni markaziy uh, mavzusini yoritib beruvchi gap bu topic sentence paragraf nima haqidaligini yoritib beradigan gap bu topic sentence topic sentence yozib bo'lgandan so'ng uh, ushbu topic sentenda berilgan uh, markaziy mavzuni biz explain qilamiz ya'ni tushuntiramiz Uh, give detail ya'ni biror bir aytaylik yana ham ko'proq bir ma'lumot berishimiz mumkin buni ikkita gapda bajaramiz ikkiyu ikki va ikkiyu uch o'sha markaziy mavzuni tushuntirib beramiz ikkita gapda va oxiri ikkinchi paragrafni oxiri ezample bilan tugaydi relevant exzample tepadagi aytgan o'sha gaplarimizga mos keluvchi va tepadagi fikrlarimizni isbotlovchi unga mos tushuvchi biror bir ekzampl bilan tugatamiz juda ham xuddi shunaqa yo'l tutiladi uh, va bu yerda mavzu boshqa bo'ladi ya'ni uh, aytaylik yangi mavzu tepada boshqa mavzu edi bu yerda esa boshqa mavzu yangi mavzu mana shug uchun paragrafga bo'linadi lekin xuddi shunaqa explain give detail explain give detail va example konclusion qismiga keladigan bo'lsak konclusion uh, qismida summary of main points birinchi gapimiz ya'ni summarize qilamiz va restate your opinion your yoron in shaxsiy fikringizni qaytadan bildirasiz ushbu holatda hop agar hamma tayyor bo'lsa keyingi qismga o'tishimiz mumkin bu tushundinglar mana to'rtta qismdan iborat introduction body one body two conclusion gaplarni soni so'zlarni soni va qanday nimalarni yozishingiz kerak tartibi aniq shu qolipga tushib olsangiz siz qiynalmaysiz agree toegree esse yozishga ya'nih hamma narsa ochiq oydin aniq ravshan berilgan qaysi tartibda bo'lishi nimalarni yozishingiz bu narsa sizga anchagina advantaj beradi chunki siz ikkilanmaysiz nimalarni yozishni mana shu narsa agar misol uchun imtihon paytida shu narsa imtihonda sizga egre digre tushsa shu narsani darhol hayolizga keltiring va o'zizni fikrlaringizni shuni atrofida shu struktura atrofida tuzishga harakat qiling hop endi qanday ko'rinishda sketch ya'ni hozirgi uh, strukturaga asoslanib biz nimalarni yozamiz introduction qismida aytib o'tdik parapraza topic uh, endi mavzuga nisbatan aytamiz i agree that they should help community yani o'sha kriminallar ishlashi kerak va jamiyatga yordam berish kerak shu narsani yozishimiz kerak endi outline specific toi degan qismiga misol uchun birinchidan it's good for community ya'ni jamiyatga foydali ikkinchidan bu yaxshi jazo shu haqida gapiramiz ya'ni bu yerda biz o'quvchiga hind beryapmiz что biz bady misol uchun aytaylik jamiyatga foydasi haqida ikkinchi badida esa good punishment yaxshi bir jazo sifatida qo'llanishi mumkin degan ma'noda yozishimizni aytyapmizd tezis statementda uchinchi gapda siz paragraflarda yozishingiz kerak bo'lgan mavzularni oldindan yoritib berasiz ya'ni misol uchun birinchi paragrafda men kommunityga foydasi haqida gapiraman ikkinchi paragrafda esa yaxshi bir jazo sifatida qo'llanishi mumkin ekanligi haqida gapiraman degan bir ishorani beryapsiz o'sha şey, o'quvchi shuni o'qib turib demak shu narsalarni kutadi sizdan bady one va bady twoda demak bady oneda de biz benefit to communitymana ben aytib o'tdik bu yerda good for community degan qism va bu yerda benefit to community ana shu markaziy mavzuyimiz jamiyat uchun foydali tomoni kriminals paybakyani o misol uchun jinoyat qildi va shu jinoyatni badalini to'layapti jamiyatga ishlash orqali va relevant example bilan tugatamiz badi oneni body to esa other benefits ya'ni bu be yerda good punishment haqida gap ketishi mumkin gap ketadi to'g'rog'i yan boshqa foydali tomonlari masalan, uchun free labor bular bepul tekinga ishlaydi va ikkinchidan mm, criminals will repent, ular tavba qiladi ya'ni shu jinoyatni qilmaslikka tavba qiladi keyingisi relevant example bilan tugatamiz Ko'ryapsiz, mana body 1, body 2 bular introductionda aytib o'tilyapti uh, outline qismida. hop va conclusion qismi Uh, birinchi demak summariz main point criminals should do community work ya'ni biz sr qilyapmiz xulosa qilyapmizki albatta ular ishlashi kerak uh, va o'zimizni shaxsiy fikrimizni yana bir bor qaytadan yozyapmiz they pay the to society ya'ni jamiyatga qarzini to'laydi va they repent ular uh, tavba qiladi ya'ni ikkita asosiy fikrimizni beryapmiz konklusionda yani taxminan sketch shunaqa bo'ladi sizga ham maslahat beraman shunaqa sketchlarni chizib turib yozishdan oldin ozgina o'ylab keyin yozishni albatta bu narsa sizga oson shoshil oson va tez yozishga yordam beradi oldin oldindan rejalashtirib olish esseyni endi esseyni o'ziga kelsak o'zini qismiga hozir biz sizlar bilan bir qolipini ko'rib chiqamiz ya'ni shu qolipni Uh, to'ldirishga harakat qilamiz keyinchalik gaplar bilan ya'ni introduction qismida ko'ryapsiz mana e, gaplarni uh, demak biru bir bu parapras question e, o'sha şey, topikni paraphraz qilamiz ikkinchi qismda give your opinion o'zimizni shaxsiy fikrimizni beramiz misol deb De, boshlashimiz uh, mumkin ozgina uchinchi shaxsni gapirib ya'ni bu narsani formula qilish uchun keyingisida esa outline the specific topics ya'ni e, o'sha şey ma şey mavzularni biz yoritib beramiz misol uchun birinchidan bu jamiyat uchun foydali tomonlari ikkinchidan esa jinoyat uh, yaxshi bir jazo sifatida ekanligini yorib berishimiz mumkin uh, introduce the topic ya'ni topic sans bu yerda introduce bo'lishi kerak uh, introduce ana introduce the topic bilmadim nimaga to'g'irlagandim lekin apply la balki save qilmagandir man lekin introduce introduceho bad paag one aytib o'tdim to'rtta gap ikkiyu bir ikkiyu ikki ikkiu uch ikkiyu to'rt gaplarim birinchidan on the one hand ya'ni bir tomondan olib qaraganda bunaqa bunaqa ya'ni o'sha bir yozamiz keyingi ikkita gapda osentensimizni tushuntirib beramiz ikkita gapda va relevant example bilan tugatamiz body bady Body badyto ham xuddi shunaqa faqat bu yerda boshqa mavzu bo'ladi ya'ni mavzuimiz aytaylik nima bo'lishi mumkin ya'ni bu yerda ikkinchi asosiy mavzu masalan, uchun benefits boshqa foydali tomonlari mavzu beriladi explain give detail ikkita gapda va example bilan tugatamiz hop conclusion qismiga keladigan yani bo'lsak summary of main points in conclusion ya'ni in conclusion bilan tugatamiz va oxirida o'zimizni shaxsiy fikrimizni yana qaytadan uh, o'quvchiga bildiramiz mana shu qolipga asoslanib hozir essmizni uh, gaplar bilan to'ldirib chiqamiz demak boshladik birinchisi parapraea question shu berilgan topikni paraphrase qilamiz uh, its souht by some that not notnot al al not all felons should be put in jail but rather they should complete community work ya'ni o'sha sot by some some people think that it's peolet by some deb criminal kriminal so'zini felon so'zi bilan ajratyap almashtiryapti ko'rasiz bu yerda perras qilish qobiliyatini ko'rsatyapti ya'ni so'z boyligini ko'rsatyapti birinchidan kriminal so'zini o'rniga felon so'zini ishlatishni bilyapti felon degani sh jinoyatchi degani they should do community work and jail so'zini prison so'zi bilan almashtiryapti ya'ni ko'pchilik ba'zilarni fikricha hamma jinoyatchilar ham shu qamoqda turmaslik kerak uni o'rniga ular jamiyat uchun community work qilish kerak o'sha aytaylik o'sha ishlarni qilish kerak jamiyatga foydali ishlarni qilish kerak keyingi qism bu bizni shaxsiy fikrimizni beradigan qismimiz give your opinion this essay agrees that low breakers being able to work in the community can be really beneficial ya'ni bizni shaxsiy fikrimizga ko'ra Uh, bu essay shu narsaga qo'shiladiki um, ya'ni low breakers ya'ni jinoyatchilar ko'rasizn bu yerda yana yani, uh, parapras qilish qobiliyatini ko'rsatyapti so'z boyligini ko'rsatyapti jinoyatchilar uh, agar ishlay olsa jamiyat uchun foydali ish qila olsa bu albatta foydali bo'lishi mumkin uh, degan fikrni beryapti uh, hop bana, uh, koydum, essay, de, uh, bu yerda mana ochiq oydin o'sha fikr berilyapti endi bu yerda erdr deb boshlanyapti bu narsa o'sha formula yozishni bir shakli uchinchi Uh, i agree this time because this essay agrees i going for a rock to get the kilin in the kilin outline the specific topics and we are the study statement you are asking and it's said questions firstly this essay will discuss how allowing them to do this can benefit society and secondly the importance of doing work as a punishment and but Mm, bu essay we'll discuss, ya'ni essey shu narsani qiladi ya'ni jamiyatga qanday foyda keltirishi mumkin bu narsa ushbu holat agar biz ularga ishlashga yordam ishlashga uh, ishlatsak uh, ikkinchidan uh, community work workni uh, o'sha jamiyat uchun foydali ishlarni qilishni punishment sifatidagi ya'ni jazo sifatidagi roli ya'ni yaxshi roli jazo sifatidagi yaxshi roli uh, outline the specific topics endi menimcha introduction qismi tushunarli bo'lsa kerak agar hammaga tushunarli bo'lsa keyingi qismga o'tishimiz mumkin maintrodu introductionda uchta gap beriladi shapara question givdavom etamiz sentence yozishimiz kerak va esingizda bo'lsa bu uh, benefit to society degan fikr edi on the one hand giving work to those who breaks the law as an alternative to jail can have a good impact on the community ya'ni uh, who breaks the law man ko'ryapsiz bu yerda o'sha criminal so'zini ko'p so'zlar bilan almashtiryapti parafraz qilyapti who breaks the law undan oldin criminal undan oldin esa felon so'zi bilan almashtirganda mana bu yerda e'tibor berishingiz mumkin low breaker felon so'zlari endi bu yerda who breaks the low degan uh, so'z bilan beryapti va bu orqali u o'ziga yaxshiroq ball ishlayapti aynan o'sha lexical resource qismidan uh, balandroq ball shyapti chunki şey shu so'zlarni söz, bilishini ko'rsatyapti shunga harakat qilishingiz kerak siz ham um, ho'p demak topisan berildi jamiyatga foydasi tegadi de degan narsa endi shuni yani, tushuntirib berishimiz kerak qanday qilib jamiyatga foydasi tegishi mumkin Xo'p, detail beramiz. many places have this type of program in place making the workers clean up trash sweep the roads and paint communal buildings uh, demak bu, bu ko'p joylarda bunaqa buna programmalar bor misol uchun uh, o'sha ishchilarni trash ya'ni axlatlarni to'plash tozalash shpirish, ko'chalarni shpirish yoki o'sha communal buildinglarni paint qilish bu uh, bo'yash davlat tasarrufidagi yerlarni o'sha binolarni bo'yash shu orqali ularni shunaqa qilib jazolaydi ekan shu qanday qilib bu narsa amalda qo'llanishini tushuntirib beryapti endi keyingi gap jobs need to be done but instead of paying council workers using a free labor force in the form of criminals is one way for them to pay back the debt to society ya'ni bu bu ishlarni qilinishi kerak lekin o'sha misol uchun obodonlashtirish ishchilarini ishlatishni o'rniga o'sha e, bepul e, ishchilardan foydalanish ya'ni kriminallardan foydalanish jinoyatchilardan foydalanish bu ularni jamiyatga yetkzgan zararini to'lashni bir yo'li ya'ni o'sha asosiy fikr bu yerda berilyapti jamiyatga ketgan zararini to'lash imkoniyatini beradi ularga bu ishlar endi ezamplega e'tibor bering for example in the usa it's common practice for criminals to to complete 100 1000 hours of community service instead of jail time for minor minorn ya'ni kichkina jinoyatlar uchun united statesda shunaqa shunaqa bir ish qo'llaniladiki ular yuz soatdan ming soatgacha kommunity servis qiladi ya'ni o'sha jamiyatga io uchun ishlashadi aytaylik misol uchun u ko'cha tozalash bo'lishi mumkin bo'yash mumkin va hokazo boshqa ishlar bo'lishi mumkin bu o'sha united statesda berilgan uh, bo'layotgan praktis bo'layotgan uh, misol uchun ishlar uh, aynan o'sha relevant ko'ryapsiz tepadagi gaplarga tepadagi uh, misol uchun fikrlarga yuz foiz mos tushadigan ularni qo'llab quvvatlaydigan va yana ham kuchaytiradigan ekzample berilyapti yana ezampl yozishni o'rganamiz hozir balki sizga qandaydir bir yangilik bo'lishi mumkin bu narsa ekzampleni qanday o'ylab topaman yoki qanday qilib misol uchun u narsalarni yozaman degan narsa hayolingizdan o'tishi mumkin lekin albatta bu savollarga javob topasiz keyingi darslarda ezample yozish qismida bu savollarga albatta javob topasiz demak badi paragraf onei tugatishi bilan mana ko'rdingiz to'rtta chiroyli gap mavzuni tanishtirdik mavzuni ikkita gapda tushuntirdik va relevant example berdik xuddi shu ishni badida ham bajaramiz uh, va bu yerda mavzuyimiz boshqa bo'ladi xolos on the other hand doing community service as a a way of punishment is a very good idea ya'ni panishment sifatida jazo sifatida ham juda yam yaxshi fikr ya'ni bularni ishlatish degan fikrni beryapmiz bu yerda va o'sha qanday qilib bu yaxshi ekanligini hozir tushuntirib beramiz ikkita gapda this can help improve the environment of a city without costing the municipality a single cent as these services will be provided by minimal cri crime uh, crimes offenders for free ya'ni bu birinchidan tabiatga atrof muhitga foydali bo'lishi mumkin shu shaharni chunki bu narsaga misol uchun birinchidan biz pul to'lamaymiz va bepulga odamlarni ishlatamiz bu bilan biz ham aytaylik davlat byudjetiga foyda olib kelyapmiz va atrof muhitni tozaligiga yordam beryapmiz mana shu fikr berilgan ikkinchi gapda uchinchi gapimizga e'tibor beramiz uh, bu yerda also be be an eye opener for people because they will be tasked with hard work making them repent and learn not to yerdaana o'sha tavba qilish qismi kelyapti uh, bu ishlar orqali ularni ko'zi ochilishi mumkin chunki ular qiyin og'ir ish qilishadi uh, va bu narsa ularni uh, tavba qilishga uh, olib keladi va ular qaytib shu jinoyat sodir qilmaslikni o'rganishadi yaxshi uh, fikr lar berilgan bu yerda ham tepadagi asosiy fikrni yoritib berish uchun endi beramiz for instance an article by metro manila development authority in 2014 reported that the numbers of dwindled rapidly when the city city of of manila passed a city ordinance that rendered 30 hours of community service misol um, uchun metro manila development authority tomonidan chop etilgan maqolaga ko'ra ikki ming o'n to'rtinchi yilda qonunbuzarlar um, uh, soni kamaygan ke uh, city of manila manila shahrida o'sha qonun chiqqandan keyin ya'ni o'ttiz soatlik majburiy ish uh, tartibi joriy etilgandan so'ng uh, o'sha jinoyatchilar soni yani kamaygan endi bu uh, yerda uh, o'sha shaharda uh, yangi qonun so, chiqarilyapti misol uchun agar siz minor oens qiiz kichkina jinoyat qilsangiz aytaylik uh, oz uh, um, muddat uh, qamoqda o'tirish o'rniga siz biror bir community work qilasiz shu shu narsani eshitgan jinoyatchilar ya'ni jinoyat qilishdan qaytishgan ya'ni jinoyatchilar soni kamaygan tepadagi fikrimizga yuz foiz to'g'ri tushadigan ekzampl berilgan va shu tepadagi fikrlarimizni aynan uh, to'ldiradi va yana yana ham ta'sirliroq yana ham kuchliroq yana ham o'sha fikrlarimizni nima uh, deydi kuchliroq berishga yordam beradi ko'rdinglarmi ikkita mavzu ikkita badiiy paragrafimiz yozildi endi konclusion qismiga ham yetib keldik konclusion qismida summary of main points ya'ni o'sha summarize qilamiz in conclusion i agree that those who commit minor offenses should be able to complete work in the community to work hard collecting trash painting dilapidated buildings and sweeping the roads as a form of punishment ya'ni o'sha narsani yana qaytadan aytyapman aytilyapti bu yerda minor minorofens qilganlar kichkina jinoyat qilganlar o'sha ishlarni qilish kerak community ishlarini qilish kerak qattiq ishlash kerak misol uchun o'sha aytaylik collecting trash bo'lishi mumkin painting buildings bo'lishi mumkin sweeping road bo'lishi mumkin jazo o'rnida shu narsalarni qilish kerak degan xulosaga keldik va reset your own opinion ya'ni nqayditdan shaxsiy fikrimizni bildiramiz Uh, helping the community should be the way they way of repaying their debts and learning not to reoffend. Yani bu narsa ularni jamiyatga yetkazgan zararini qoplash yo'li va uh, qayta jinoyat qilmaslikni o'rganish yo'li bo'lishi kerak degan fikrni beryapmiz ho'p shu bilan tugadi agar esseyimizni umumiy shakli mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi mana ko'rinishdan ham chiroyli ko'rinishda berilgan ess ko'rinishi ham shunaqa chiroyli bo'lishi kerak paragraflarga ajratilgan va shu ko'rdiz hammasini hamma gaplarni o'rni bor o'zini va aynan shu fikrlar bu yerda yaxshi isbotlangan essey ho'p that's it. This was a quite a quite long lesson, uh, lesson. I think. We can summarize the le bugungi darsimizni nihoyalaydigan bo'lsak uh, um, 40 daqiqalik dars bo'ldi menimcha <laughs> uh, ho'p endi sammariz qiladigan bo'lsak birinchi o'rinda biz qanday qilib ssplaying qilishni o'rgandik birinchi o'rinda topikni yaxshi tushunish kerak ikkinchi o'rinda tastni yaxshi tushunish kerak uchinchi o'rinda fikrlarni hosil qilish kerak generate ideas ya'ni nimalarni yozish va undan keyin esa structure essey esseymizni strukturasini aniqlab olishimiz kerak va o'sha fikrlarni o'sha strukturaga qo'yib chiqishimiz kerak mana shu ushbu stejlardan o'tgandan so'ng siz yozishingiz yozishni boshlashingiz boshlashingiz mumkin endi keyingi narsa bu o'tgan narsamiz agree disagree esseyni strukturasi aytib o'tdim to'rtta paragrafdan iborat introduction body one bo conclusion introductionda uchta gap qirqtadan oltmishtagacha so'z birinchi gapimiz parapraz question ya'ni uh, questionni uh, parapraz qilamiz shaxsiy fikrimizni beramiz ikkinchi gapda uchinchi gapda tei statement yozamiz uh, umuman nimada uh, esseyda nimalarni yozishimizni yozamiz ho'p badiiy onega ke keladimiz ta gapdan iborat 90 tadan 110 tagacha so'z birinchi gapimiz uh, introduce the topic, topic sentence mavzuni tanishtiramiz keyingi ikkita gapda mavzularni tushuntiramiz o'sha tepadagi asosiy mavzuni tushuntiramiz va oxirgi gapimiz 4 to'rtinchi gapimiz bu example bilan tugaydi badiiy ikkida xuddi shuni qilasiz faqat mavzu boshqa bo'ladi Conclusion qismida 3 ta gap 30 tadan 50 tagacha so'z to'g'rirog'i bu yerda ikkita gap bo'lishi kerak konclusion qismid ikkita gap o'ttiztadan elliktagaha so'z birinchisi summary of main points ya'ni asosiy qismlarni sammariysi va shaxsiy fikringizni restate qilasiz shu bilan essey tugaydi menimcha hammaga tushunarli agar kimda savollar takliflar bo'lsa albatta menga murojaat qilishinglar mumkin e'tiboringlar uchun rahmat to'g'risini <laughs> aytsam ozgina charchadim qirq daqiqadan beri gapiryapman <laughs> o'ylaymanki bu lesson sizga ma'qul bo'ldi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling